Aziz o'quvchilar, biz bo'lish, ya'ni ki oldingi dars bo'linish alomatlari darsimizni davom ettiramiz. Demek oldingi darsda bizlar sonlarni sonlarga bo'linishi, ya'ni qoldiq qolmasdan bo'linish haqida gaplashdik. Endi bo'linmaydigan sonlar haqida gaplashamiz. Masalan, bu darsimiz demek qoldiqli bo'lish bo'ladi. Bo'linmaydigan ikkita sonning bo'linishini ko'raylik. Ya'ni 847618 sonini 8 ga bo'lamiz. Demek bo'lish amali menimcha sizlarga hozir aytish shart emas. Xullas 847618 sonini mana bo'lingan ko'rib turibsizlar. 8 ga bo'lsak 105952 bo'lar ekan va qoldiq 2 qolar ekan. Demek buni biz 847618 sonini 8 ni, ya'ni bo'luvchini mana bu javobga 105952 soniga ko'paytirib 2 ni qo'shganimizda yana 847618 degan son chiqar ekan. Xo'p, mana shu qoldiqli bo'lishimiz. Biz ifodalashda qoldiqli bo'lishni 2 xil ko'rinishda ifodalar ekanmiz. Birinchisi A bo'lingan B barobar C qoldiq D bo'lar ekan. Ba'zi kitoblarda mana bu qoldiqni Q harfi bilan emas, mod deb yozib ko'rsatadi. Demak, mana bu yerda bizda A bu bo'linuvchi deb nomlandi. B ning nomi bo'luvchi, C bu yerda bo'linma, ammo to'liqsiz bo'linma, ya'ni to'liq bo'lmagan bo'linma. D deganimiz qoldiq bo'lar ekan. Qanday qilib eslab qolamiz degan savol tug'iladi. Demak, A ni biz bo'linuvchi dedik. Bu yerda A ni o'rnida 847618 soni turibdi. 847018 soni bu yerda nima qilinyapti? U 8 ga bo'linyapti. Demak, u bo'linuvchi. O'z nomi bilan mana bo'linayotgan sonni biz bo'linuvchi deb nomladik. Keyin uni qaysi son bo'lyapti? 8 degan sonimiz bo'lyapti. Demak, uni bo'luvchi deb nomladik. Odatda bizda bo'linadigan sonlar bo'lganda javobimiz bo'linma bo'lardi. Ammo bizda C deganimiz, ya'ni javobimiz bo'linma bo'ldi, ammo u to'liqsiz, ya'ni bizda qoldiq qolib ketdi. Shuning uchun to'liqsiz bo'linma deb nomladik. Va D bu o'zi ko'rinib turibdi, qoldiq. Bu birinchi ko'rinishi belgilashimizni. Bu odatda qoldiqli bo'lishni to'g'ri ifodalash uchun qo'llaniladi, ammo misollarda juda ham noqulay bo'ladi. Misollarda qulaylik yaratish maqsadida, qulaylik bo'lish uchun biz ikkinchi ko'rinishdan foydalanamiz. Ya'ni bizda ikkinchi ko'rinishimiz bu yerda A barobar B ko'paytirilgan C plus D. Bu yerda A bo'linuvchi, B bo'luvchi, C bo'linma, to'liqsiz bo'linma va D qoldiq. Ammo bu ko'rinishimizni ba'zi ko'pincha biz chalg'ib qolishimiz mumkin ekan bu ko'rinishda. Qanday qilib aniqlaymiz? Bu ko'rinishimiz to'g'ri yozdik yoki noto'g'ri yozdik? Buning uchun 3 ta bizda shart bor ekan. Demak, birinchi shartimiz to'g'ri tenglik deb nomladik. Masalan, 745 soni barobar bo'lar ekan 8 ko'paytirilgan 10 plus 5. Ko'rinishi xuddi shunday. Demak, biz 745 ni bo'libmiz 8 ga, 10 to'liqsiz bo'linma bo'libdi va 5 qoldiq bo'libdi. To'g'ri tenglik bo'lish kerak degani 8 ni 10 ga ko'paytirib 5 ni qo'shganimizda 75 chiqishi kerak ekan. Tekshirib ko'ramiz. 8 kere 10 80 bo'ladi. 5 ni qo'shsak 85. Bizda 75, demak chap tomonda to'g'ri tenglik sharti bajarilmadi. Demak, mana bu qoldiqli bo'lish ifodamiz noto'g'ri ekan. Ikkinchi shartimiz qoldiq oldidagi ishora musbat bo'lishi kerak ekan. Qoldiq oldidagi ishoramiz musbat bo'lishini tekshirib ko'ramiz. Demak, 75 barobar 8 ko'paytirilgan 10 minus 5 bo'lyapti. To'g'ri tenglik shart bo'yicha 8 kere 10 imiz 80 bo'ladi, 5 ni ayirsak 75. To'g'ri tenglik sharti bajarilyapti. Lekin qoldiq oldidagi ishorani qarasak, u yerda minus turibdi. Demak, bizda har doim plus bo'lish kerak edi. Bu yerda demak minus, bu ham xato. Va oxirgi shartimiz B katta D degan shartni beribdi. Demak, bizda B, ya'ni bo'luvchi katta bo'lishi kerak, D qoldiqdan. Tabiiyki, o'zi mana bu yerda ham ko'rdik. Bizda qoldig'imiz 2 bo'luvchi 8 dan kichik bo'lgani uchun to'xtadik. Agar kichik bo'lmaganda edi, biz yana davom etishimiz yoki boshqa sonni tanlashimiz mumkin edi. Demak, qoldiq bo'luvchidan kichik bo'lishi kerak. Demak, mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, uchinchisida to'g'ri tenglik sharti qanoatlantiriladimi? 8 kere 9 72, 3 ni qo'shsak 75. Birinchi shartimiz qanoatlantirildi. Ikkinchi shartimiz qoldiq oldidagi bir ishora musbat bo'lishi kerak ekan, ya'ni plus bo'lishi kerak ekan. Qoldig'imiz 3, oldidagi ishoramiz plus bo'lyapti. Demak, qoldiq oldidagi ishoramiz plus. Ikkinchi shartimiz ham qanoatlantirildi. Uchinchisi, bo'luvchi qoldiqdan katta bo'lishi kerak ekan. Bizda bo'luvchimiz 8, qoldig'imiz 3. 8 3 dan kattami?
Albatta. Demek bu tengligimiz to'g'ri ekan. Qoldiqli bo'lish ifodamiz to'g'ri ekan. Qoldiqli bo'lishimiz haqida qisqacha ma'lumot shu. Qolganlarini misollarda ko'rib, xudo xohlasa, qiyin, ya'ni murakkab bo'lgan abituriyentlar davlat test DTM standartidagi misollarni ham u yerda birgalikda ko'ramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.